Qalbingiz hayotbaxsh nurlarga to'lsin. Umr yo'llaringiz gullarga to'lsin. Sizni tark etmasin mudom baxt omad. Alloh umringizni ziyoda qilsin. Dunyoda g'am ko'rmang hech vaqt, hech qachon. Oshufta qalbingiz to'ymasin armon. Bor bo'ling, sog' bo'ling, doim qadrdon. Alloh umringizni ziyoda qilsin. Shodlik quvonchlarga bo'ling hamxona. Baxt sizga bir umr bo'lsin koshona. Umringiz har kuni bo'lsin shodiyona. Alloh umringizni ziyoda qilsin. Tabassum bezasin yuzlaringizni. Lolalar chirmasin izlaringizni. Kulgu tark etmasin ko'zlaringizni. Alloh umringizni ziyoda qilsin. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin.